Qalaysan, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Rahmat. O'zing yaxshimisan, qalaysan? Qiynalmasdan ishlayapsizmi? Ha, Xudoga shukur. Qarasam, Telegramda onlayn turgan ekansan. Nomering qolib ketgan ekan. Ha, bir hol ahvol so'rab qo'yay dedim-da. Birpasda 5 yil ham o'tib ketibdi, qara. Nimasini aytasiz? Ha, qalay hayoting? Yaxshimi? Baxtlimisan? Turmushga chiqdingmi? Yaxshi, Xudoga shukur. Baxtliman. Ana o'zlari ham qo'ng'iroq qildilar. Oy. U o'chib qoldi. Mayli, o'zlari qaytarar. Siz ham oila qurdingizmi? Ha, man ham turmush qildim. Ha, Xudoga shukur, hozir baxtliman. Ha, nima bundoq qilaverasan? Ha. Salom aytyapti senga. Salomat bo'lsin. Salomat bo'lar ekansan. Endi sal uyalchangroqda. Tez orada farzandli bo'lamiz, nasib qilsa. Ha, yaxshi, ko'rib xursand bo'ldim, mayli. Ha, endi boshqa bezovta qilmayman. O'zing ehtiyot qil. Bir hol ahvol so'rab qo'yay dedim. O'tgan hamma yaxshi yomon gaplarimga rozi bo'lgin, xo'p? Siz ham. Mayli, salomat bo'l. Allohga omonatsan. Ha, man ham turmush qildim. Xudoga shukur, hozir baxtliman. Yaxshi, Xudoga shukur. Baxtliman. Ana o'zlari ham qo'ng'iroq qildilar. Baxtliman. Uylandim. O'shanda tilimni tiyganimda baxtli bo'larmidi? Hozir xotinim bo'lgan bo'larmidi?